Rivojlanishlar, yuksalishlar yaqqol namoyon bo'layotgan mamlakatimizdagi har bir soha tarmoqda yangiliklar hayotga keng tatbiq etilmoqda. Xususan davlatimiz rahbarining maishiy va qurilish chiqindilari bilan bog'liq ishlarni boshqarish tizimini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga ko'ra, mazkur yo'nalishdagi ishlarni tashkil etish tizimi ishlab chiqildi. Avvalo chiqindilarni qayta ishlash, bunda qulay investitsiya muhitini yaratish orqali ushbu sohaga tadbirkorlik subyektlarini keng jalb qilish, davlat xususiy sherikchilik loyihalarini amalga oshirish belgilandi. Namangan viloyatida ushbu qaror ijrosiga ko'ra Namangan shahri, To'raqo'rg'on, Namangan, Mingbuloq tumanlarida davlat sherikchilik asosida sanitar tozalov xizmatlari yo'lga qo'yildi va loyiha tashabbuskori Namangan Musaffo iqlim mas'uliyati cheklangan jamiyatidir. 60 ta chiqindi tashuvchi maxsus texnika, 5 ta samosval, 1 ta buldozer, 4 ta avtopogruzchik, 5 ta multilift, 3 ta assenizator, 1 ta kompaktor jamiyat ixtiyoriga o'tkazib berildi. Yangi tizim asosidagi faoliyatda sifatli xizmat ko'rsatish bilan birga mahallalar qamrovi ham ortdi. Ya'ni 264 ta mahalla fuqarolar yig'inining 242 tasini qamrab olinishi erishilgan. Davlat xususiy sherikchilik tizimining yana bir afzal tomoni o'tgan 2021 yilda 78 ta ishchi o'rni yaratilganidir. 2019 yilda davlat xususiy sherikchilik tashkil etib, Namangan viloyatida 4 ta hudud qamrab olindi. Bu 2 ta loyiha bo'yicha: Namangan shahar, To'raqo'rg'on tuman, Namangan tuman, Mingbuloq tuman. Afzalligi tomoni shu ko'rindiki, xususiy sektorda baribir ish faoliyati o'zgarish bo'lar ekan. Chunki hozirgi tadbirkorlar har tomonlama yondashyapti. Mana tadbirkor o'zi konteynerlar ishlab chiqyapti. O'zi yer osti konteynerlarini loyihasini qilib ishlab chiqdi. Modullar ishlab chiqdi, shaharlarga qo'yildi, hududlarga. Mana lokalizatsiya dasturini amalga oshirish bo'yicha chiqindilari qayta ishlash va saralash bo'yicha o'zi kuchi bilan chet el valyutasini sarflamasdan o'zi shaxsan tayyorlab chiqdi. Xizmat qilish albatta kengaydi. Sifati yaxshilandi. Mana servis tashkil qildi o'zi. Texnikalari o'z vaqtida servisdan o'tkazish, ta'mirlash va hokazo brigada tashkil qildi. Ishchi samaradorligi oshishi yaqqol ko'rinib turibdi. Mana hozir 100 ta yana yangi texnika sotib olish uchun shartnomani tuzilib, hozir 50% mablag'i o'tkazildi. Mana shu yaqin orada 50 ta yangi texnika keladi. Ikkinchi etapda yana 50 ta kelib, 100 ta texnika tadbirkorni o'zi olib kelyapti. Demak, bu 2022 yilda viloyatimizni to'la qamrab olish kuchi yetadi. Bu loyihani kelajagi bor. Namangan Musaffo iqlim mas'uliyati cheklangan jamiyati xizmat ko'rsatishda yangi tadbirlarni yo'lga qo'ygan. Ko'plab hududlarda zamonaviy chiqindi yig'ish shoxobchalari hamda chiqindi tashlash qutilarini o'rnatdi. Qutilarning pult orqali boshqarilishi esa ish unumdorligini oshirmoqda. Shuningdek, chiqindilarni saralash liniyalari uchun 1 milliard 275 million so'm mablag' yo'naltirildi. Biz turgan ushbu manzillar Namangan viloyatining To'raqo'rg'on tumanidagi Baxt mahallasi hududida. Bu joy uzoq yillar davomida chiqindi tashlash joylari bo'lgan. Lekin Namangan viloyatida yo'lga qo'yilgan loyiha tufayli bu joylar bugun ko'rib turibsiz-da, obod maskanga aylangan. Ya'ni daraxtlar ekilgan. Asosiysi chiqindi saqlash, tashlash va qayta ishlashda mana shu loyiha o'z ijobiy samarasini bermoqda. Namangan Musaffo iqlim mas'uliyati cheklangan jamiyati tasarrufiga o'tgan chiqindi poligoni hozirda umumlashtirilgan, ya'ni yagona chiqindi tashlash joyiga aylantirilgan. Loyiha doirasida bugungi kunda bu yerda keng ko'lamli bunyodkorlik ishlari amalga oshirilmoqda. Avvalo hudud chegarasi belgilangan. Qolaversa poligonning barcha joylariga turli xildagi manzarali ko'chatlar ekilgan. Xizmat ko'rsatuvchilar uchun sharoitlar yaratilgani, maxsus texnikalar ta'minoti yo'lga qo'yilgani e'tiborga loyiq. Namangan viloyatidagi mavjud 15 ta chiqindi poligonlardan 7 tasi optimallashtirilgan. Va ushbu qarorga asosan Mingbuloq, Namangan tumani va Namangan shahridagi poligonlar optimallashtirib, barchasi To'raqo'rg'on tumanidagi ushbu chiqindi ko'rib turganingiz ushbu chiqindi poligoniga aholi yuridik shaxslaridan hosil bo'lgan chiqindilarni joylashtirishadi. 2020 yildagi prezidentimizning maxsus qarorlari asosida va davlat xususiy sherikchiligi loyihasi asosida Namangan Musaffo iqlim MCJ davlat xususiy sherikchiligi loyihasi asosida 3 ta tuman va Namangan shahriga xizmat ko'rsatishni boshladi.
Hozirda mana poligon O'zbekiston Respublikasi ekologiya atrof muhitni muhofaza qilish davlat qo'mitasi mutaxassislar va tavsiyasi asosida viloyat ekologiya boshqarmasi, Namangan viloyat hokimligi, To'raqo'rg'on tuman hokimligi obodonlashtirish boshqarmalari hamkorlikda ushbu chiqindi poligonni 100% rekultivatsiya qilish ishlarini amalga oshirilgan. Endilikda poligonni alohida-alohida kartalarga bo'lib, chiqindilarni bosqichma-bosqich joylashtirish yo'lga qo'yilgan. Mana kirish qismlarida o'zingiz ko'rib turganingizdek, manzaralari daraxtlar ekilib, poligonni tashqi qismida va ichki qismida yashil belbog'lar hosil qilingan. Sababi mana shu joydagi chiqindilarni atrof muhitga uchishi oldini olish, daraxtlarni ham zamonaviy texnologiyalar asosida sug'orish tizimlari yo'lga qo'yiladi. Yana 5 yildan keyin bu joyga kelsangiz, albatta tanimaydigan holatga olib kelinadi. Yana bundan tashqari shu poligondagi mavjud chiqindilarni saralash va qayta ishlash faoliyati ham yo'lga qo'yiladi. Ushbu davlat sherikchiligi loyihasi asosida bunga ham alohida o'z urg'usini berib ketilgan. Jamiyat tomonidan Namangan viloyatidagi 3 tumanda filiallar tashkil etilgan. Boshqaruv ofislaridagi qulay sharoitlar ish yuritish samaradorligini oshiryapti. Bundan tashqari ularda texnikalar ishini bevosita kuzatish, boshqaruv joyidan turib nazorat qilish imkoni yaratilgan. Aholiga maishiy chiqindi olib chiqib berish xizmati bo'yicha 11 ta texnikamiz mavjud. Bularda hammasida viloyat bo'yicha ham, To'raqo'rg'on tumani bo'yicha ham GPS xizmati mavjud. GPS xizmati qulayliklarini egaligi bizga texnikani qaydaligini payt o'zida aytib berib turadi. Mahallalarda grafik bo'yicha xizmat ko'rsatishini ta'minlash uchun 100% mana ko'rib hammasi xizmat ko'rsatdi mana. 766 mashinamiz belgilangan hududda mahallada. Mana har birtasi mana mashinani mana 50813 Jo'rayev Umidjon. Telefon nomerlarigacha bor. Dispetcherimiz xohlagan mahalda telefon qilib, qo'l telefoniga bilan aloqaga chiqib, mahallada xizmat qanaqa ketyapti, xotirjam bila olishligi mumkin. Namangan Musaffo iqlim mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan yana bir ijobiy sa'y-harakatlar yo'lga qo'yildi. Zamonaviy, qulay bo'lgan chiqindi qutilari avvallari qimmat narxga xorijdan olib kelingan bo'lsa, hozirgi kunda jamiyat tomonidan ishlab chiqarilmoqda. Shuningdek, har bir filialda chiqindi tashish uskunalarini ta'mirlash, ya'ni servis xizmati ko'rsatish ham bajarilmoqda. Biz hozir Namangan Musaffo iqlim To'raqo'rg'on filialida turibmiz. To'raqo'rg'on filialini bu idorasi ham avtogaraji. Keyin biz bu yerda konteyner ishlab chiqarish servislarini yo'lga qo'yganmiz. Bu yerda biz bir kubali konteynerlar ishlab chiqaramiz. Biz ishlab chiqarish yo'lga qo'yganimiz jarayonida hozir aholiga kerakli bo'lgan bu nohat bugun kunda dolzarb bo'lgan muammolar yechimi topildi. Har bitta ko'p qavatli uylarga 2tadan me'yoriga qarab 3ta 4tagacha qo'yyapmiz. Ba'zi joylarda 6tadan qo'ygan hududlarimiz ham bor. Ba'zi bir hududlarda 6tagacha konteyner qo'yayotganimiz sababi u yerda biz chiqindilarni saralaymiz. Alohida qog'oz uchun qo'yiladi, bitta quti alohida metallom uchun qo'yiladi, bitta quti har xil chiqindilar uchun qo'yiladi, salafan paketlar uchun alohida qo'yiladi. Shuning uchun biz ba'zi bir joylarda 6tagacha qo'yib, bu yerda keyin yana multilifti konteynerlarni ta'mirlash jarayonlari ham shu yerda amalga oshiriladi. Chiqindilarsiz hududlar qamrovini kengaytirish, kundan kunga eng go'zal obod maskanga aylanib borayotgan Namanganni yanada maftunkor maskanga aylantirish borasida katta ishlarga qo'l urilmoqda. Ayniqsa bu borada xususiy sektorning aralashuvi bugungi kunda o'zini oqlayapti va ijobiy samaralar bermoqda. Va zero hududlar infratuzilmasiga mos chiqindi tashlash shoxobchalari, qutilarning o'rnatilgani, zamonaviy texnikalarning jalb etilgani ham viloyat taraqqiyotiga xizmat qiladi.